buxorodan toshkentga 500 kg go'sht olib kelayotgan Isuzu rusumli yuk mashinasi to'xtatib qolindi sababi haydovchi go'sht mahsulotiga oid zarur hujjatlarni taqdim eta olmadi shundan so'ng olib borilgan maxsus laborator tekshiruvlari natijasida go'sht mahsuloti iste'molga yaroqsiz ekani va to'rt bosh kasal mollar so'yilib toshkentga olib kelinayotgani ma'lum bo'ldi joriy yilning o'n aprel kunidan 16 aprel kuniga o'tar kechasi taxminan soat 2:30 larda um Isuzu avtoulov yo'l patrul xizmati xodimi tomonidan nazorat o'tish maskanida to'xtatib tekshirilgan paytda haydovchi o'zida shubha uyg'otib yo'l patrul xizmati xodimining to'xtash ishora belgisiga to'xtamasdan yana harakatni davom ettiraveradi o'sha vaqtida yo'nalishda bo'lgan patrul post xizmati xodimi avtouovni to'xtatadi tekshirish maqsadida orqa yukxonasini ochganda taxminan 500 kg miqdorda Y yirik shoxli mol go'shti borligi aniqlandi buxorodan toshkent shahriga jo'natilgan ushbu go'sht mahsuloti veterinariya laboratoriya ekspertiza xulosasiga asosan iste'mol uchun yaroqsiz deb topildi va tegishli tartibda utilizatsiya qilindi to'rtta molni iste'molga yaroqsizligi biz laboratoriyamizda ekspress tekshirish usullarimiz bor bu usullarda tekshirilganda o'sha hayvon go'shti kasal paytida so'yilganmi biron bir kasallik bilan kasallangandan keyin so'yilganda mana shunday natijani beradi o'sha biz tekshirish usullarimiz albatta bu to'rt mol kasallik vaqtida ya'ni aganal holat deydi bizda o'sha o'lim talvasasi vaqtida so'yilgan mollar bular go'shti iste'molga yaroqsiz mashina egasi yukni yuklab beradi yo'lolaka biza tushirib kelamiz postga keladidi to'xtatishdi to'xtatganda ekan oldinroqolib borib <laughs> saqladim ayni vaqtda iste'molga yaroqsiz deb topilgan go'shtni poytaxt hududiga olib kirmoqchi bo'lgan shaxslarga nisbatan qonuniy chora ko'rish <laughs> uchun tergovga qadar <laughs> tekshiruv harakatlari olib borilmoqda